Angina Nummer. Adi nur die ganze Demodige Seneti. Ende. Jutkunde. Mana. Ich tamonda, wenn ich kinetische, ich tamonda, Murteller bolede. Lymphadene Tochmann Jägel. Anna Schut. Lymphadene Tochmann Jägel. Jalderlanschene. Bulane Angina Dine. Angina die ganze Sosche. Junon till Dowlingen Bullip. Bu kasallığının belgesi yani boğaman degan sözü beradi. Mana mana shu limfadenoid toqmalarining yallig'lanishi masalan biz soyganimizda yo sovuq suv iste'mol qilganimizda tellab turib yoki bo'lmasa biror bir kasaldan bizga yuqqanda ana shu limfadenoid toqmalarining mana bunday iringlanishi bo'ladi. Buni bir necha xillari bo'ladi. Mana xillardan bittasi mana bu follikulyar angina. Ana shu murtaydagi follikulalarni yallig'lanishi. Mana bir nechta follikulalar yiringlab, ular lakunalarga chiqadi. Mana bu lakunar formalar. Bu ancha qiyin kechadigan formalari. Mana shu limfadenoid to'qmani yallig'lanishi tomoqda qattiq og'riq, tana haroratining yuqori darajaga ko'tarilishi oyoq, qo'l va bellarda qattiq og'riqlar bilan, bosh og'riqlar bilan kechadi. Bu angina bo'lgan paytda bemorlar albatta ularning mehnat qobiliyati buziladi, u o'z vazifasini bajara olmay qoladi. Bundan tashqari yana buni bir nechta xil formalari bor, lekin bizda asosiy uchli deganlari ana shu formalardir. Yuqumli kasal hisoblanadi. Shuning uchun bu bemorlarni yo infeksionist doktorlar yoki lor doktorlar yoki ikkalasi birga davolaydi. Glaukoma kasalligini oldini olish uchun qanday tavsiyalar berasiz? Glaukoma kasalligi bu ko'zda ko'z bosimini oshishi bilan birga koronerlarni zararlanishga olib keladigan surunkali kasallik hisoblanadi. Bu glaukoma kasalligi nasliylik ham xos. Uni oldini olish maqsadida 40 yoshdan keyin profilaktik ko'rikda ko'z bosimini o'lchab turish tavsiya etiladi va har 6 oyda oftalmolog shifokor nazoratida o'tib turish tavsiya etiladi. Ayollar ginekolog shifokor ko'rigidan qanday tartibda o'tadi va nimalarga e'tibor qaratiladi? Ayollar ginekolog shifokor ko'rigidan o'tganda har xil guruhlarga ajratiladi. Mana sog'lom ayollar bir yilda bir marta ginekolog ko'rigidan o'tishlari kerak, shart o'tishlari. Mana shu ginekolog ko'rigidan o'tgan ayollarda biror bir kasallik, har xil ginekologik kasalliklar, mana masalan kista, mioma, bachadon bo'yni yarasi, shunga o'xshagan boshqa kasalliklar aniqlanganda, ularni har xil nimalarga guruhlarga ajratiladida, shu kasalligini davomiyligiga qarab turib, masalan nimalar, mioma bu yaxshi sifatli o'sma, miomalar masalan har 3 oyda nazoratga keladi ginekolog ko'rigidan o'tishiga. Yallig'lanish kasalliklari mana masalan 10 kungacha anaqa qilib kasallikni tuzalib ketish alomatiga qarab guruhlar tuziladida shunga qarab qabuldan nazoratdan o'tkaziladi ayollar.